Ben bitti narsani bilaman. Amaldagi davlat rahbarini yana bir marta nomzodini qo'yish huquqi bor. Aha. Va katta ehtimol bilan ular shundan huquqdan foydalanadi. Agar u huquqdan foydalanadigan bo'lsa, qolgan partiyalarda kimni nomzodini qo'yishdan qat'iy nazar, shunchaki ishtirokchi bo'ladi xolos. Mening fikrim shunday. Nega? Shu jumladan milliy tiklanish ham. Nega? Kechagi intervyusini ko'rdim, qat'iyat yo'q. Men prezident bo'laman yoki meni nomzodlarim biz prezidentlikdan g'olib chiqamiz. Bizning mana bunaqa yo'limiz bor. Biz qat'iy mamu variantlar taklif qilamiz. Birorta gap eshitmadim. Yutamiz degan. Hammasi yutamiz degan gapni o'zi yo'q, ishonch yo'q. O'zgartiramiz deyaptilar. Nimani o'zgartiradi? Agarki u partiyaning nomzodi saylanmasa, nimani o'zgartiradi? O'zgartirish imkoniyati bo'ladimi yo'qmi? Ha, o'zlari aytyapti-ku. Ana partiyada richag bo'lish kerak, hukumat shakllantirish kerak, rahbar olib chiqish kerak deb. Xo'p, agar u partiyada qaysi umumiy boshqa partiyada u nomzodni chiqarish yutish imkoniyati va yoki o'ziga ishonch bo'lmasa hozirdan ishonch yo'qmi? Men ko'rmadim ishonchni. Nimada ko'rinadi u ishonch? G'olib bo'lishga intilishda. Ha, intilyapti-ku. Qanaqa intilish? Nafaqat intilish. U mana bunday, masalan, amalda olib borilgan ishlarda nima noto'g'ri tomonlari bor, uni ko'rsatib berish kerak va o'zini variantini taklif qilish kerak. Ko'rsatyapti. Qat'iyat bilan. Qaysi ko'rsatdi? LDPni eng ko'p tanqid qiladigan yo'q, amaldagi davlat rahbari bo'lamiz deyapti. Gap LDPni saylovi haqida ketmayapti. Gap prezidentlikka saylov haqida ketyapti. Amaldagi prezident nimalarga, nima xatolarga yo'l qo'ydi? Qani partiya bitta-bitta sanab chiqdimi? Va o'zining varianti qani uni taklif qiladi? Ya'ni prezidentlikka nomzod olib chiqadigan kuch, siyosiy kuch o'sha prezident, amaldagi prezident darajasidagi salohiyat kadrlar bilan chiqish kerakmi? Ularga kuch so'zini ishlata olamizmi? Siyosiy kuch. Endi qonunda, kitobida shunaqa ketgan-ku. Endi aytib, bizda kitobda boshqacha, amalda boshqacha ko'p ishlar, to'g'ri, shuning uchun. Shuncha aytib, agarki amaldagi davlat rahbari qo'yadigan bo'lsa, huquqdan foydalanib, yutish ehtimoli yuqori. Va qolganlarni bir raqobatlashish, bir mos kelish darajasiga to'g'risi men ishonmayman. Shuning uchun qat'iyatliroq bo'lish kerak. Qat'iyroq masalalar qo'yish. Bu yerda saylovoldi kampaniyasi boshlandi. Bu yerda saylovga nisbatan ishonchsizlik yo'q. Aynan qo'yiladigan o'z nomzodini ilgari suradigan nomzodlarning jur'atsizligiga nisbatan aytyapman. Men kechagi partiya liderini gapini eshitib, partiya liderini o'zida jur'atni ko'rmayapman-da. Bu nomzod qanday? Saylovga nisbatan ishonchsizlik yo'q. Yo'q, saylov bo'ladi. Nomzodlar qo'yiladi. Odamlarda baribir tanlov imkoniyati bo'ladi-yu, kimgadir ovoz berishadi-yu. Kimdir ko'ptir, kimdir kamdir, lekin eng muhimi odamlarga saylov urnalari, kabinkalar qilib berilyapti, ular saylashadi baribir, kim saylovga boradi. Lekin gap uni nomzod bo'ladigan odamni yoki o'sha g'oyalari qanchalik qat'iyligi, qanchalik odamlar ishontira olishida.